Assalomu alaykum aziz do'stlar, Orient Motors'dan e'tiboringizga yangi Ford Bronco avtomobilini havola etamiz. Ushbu avtomobil 2.7 litrli dvigatel bilan jihozlangan bo'lib, 330 ta ot kuchiga ega. Juda ham ajoyib ko'rinishga ega avtomobil. Avtomobil ichki qismi to'liq kulrang hamda ko'k rangli charm bilan qoplangan, old o'rindiqlar elektroprivodda isitish funksiyasiga ega. Mana shunaqa ajoyib ko'rinishga ega avtomobil ichki qismi. Eng qiziq tarafi avtomobil tomini olib tashlash imkoniga ega, mana bu richaklar yordamida avtomobil tom qismini, mana bu qismlarni olib tashlashimiz mumkin va avtomobil tomsiz kabriolet holatiga keladi. Akustik tizim Bang & Olufsen, 360 gradus kamera, adaptiv kruiz kontrol, Distronic, 250 klimat kontrol va undan tashqari juda ham ko'p qiziqarli yordamchi funksiyalar bilan jihozlangan. Ushbu avtomobil haqida yana to'liqroq ma'lumotga ega bo'lish uchun barchangizni Orient Motors'ga taklif qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.